Aziz do'stlar, mana Germaniya Lübeck portiga keldik. Mana Titilaynga mindik. Titilayn kорабль bizaniki. Mana Finlyands turibdi. O'sha qarab ketamiz, o'sha qarab suzamiz. Shvetsiyaga qarab suzamiz. Mana moshinlar kelgan mana yerda. Yangi moshinlar Xitoydan kelgan mana shu. Elektromobillar mana turibdi. Portdan tushirildi. Mana pasimiz. Mana bu spasательный lodkalar turibdi mana. 12 etaj paraxod. Balandlik. Biz mana mana shu yerdan kirib keldik-da. Mana shu yerga turuvdik, shunday o'tib. Yo'q, bog'da emas. Mana shu yerga turuvdik, shunday o'tdik mana bu yerdan. Shlagbaumdan o'tib, anaqasi kirib to'g'ri kirib keldik. Mana bu shlagbaumdan kirib keldik. Mana furalar turibdi, kirib kelyapti. Titilaynniki. Lekin mana nomerlar yozilgan 1 2 3 4 5 chegaraga. Biletga qaraysiz, biletingizga qarab nomerga aniqlaysiz, o'sha linaga o'tirasiz. To'xtaysiz. Juda ajoyib manzara do'stlar. Mana hozir nasib bo'lsa, inshaalloh yuramiz. Vi ber om er förståelse och tackar för ert tålamod. Verehrte Fahrgäste, wegen hoher Kabinenbelegung während der vorherigen Abfahrt sind leider zugänglich. Wir arbeiten daran, ihn so schnell wie möglich zu öffnen und bitten Sie freundlicherweise nicht, die Gänge zu blockieren, damit die Besatzung die Kabinen reinigen kann. Wir bitten um Ihr Verständnis und bedanken uns für Ihre Geduld. Dear passengers, due to high cabin occupancy during the previous departure, not all cabins are accessible. We are working to help you as soon as possible and kindly ask you to not block the corridors so that the crew can clean your cabins. We ask for your understanding and appreciate your patience. Mana Titilayn tutun chiqayotgan joyi. Gulush itillari mana. Dahshat. Mana aziz do'stlar, mana furalar turibdi, mana taxlangan. 3 etaj qilib taxladi. Mana minyapti. Mana pastga birinchi etajga ko'p bunday bez pritsepni o'zini tiqyapti. Yana yengil mashinalar kiryapti. Mana turibdi, mana yengil mashinalar qator bo'lib kiryapti mana. Birinchi etajga. 2, 3, ikkinchi, 3-chi etajlarga fura turibdi mana. Mana aziz do'stlar, juda ajoyib.